Rossiyada yurgan, Rossiyada bo'lgan bolalar biladi. Hammasida xuddi shunaqa bitta tanish bo'ladi. De ko'chada ketyapsizlar, qo'qqisdan basharasiga bitta ko'zinglar tushib qoladi. Сразу miyalar keladigan birinchi fraza "Можно документы?" Devorga keladi. Bashara sotib qo'yaveradida. Haligi bola magazinga kirganda sigaretni nomidan boshqa hech narsani ruscha ayta olmaydigan bola. 50 yil yashasa ham o'zgarmaydi ular. 50 yil yashasa ham shunday magazinga kirib, "Девушка, груша сколько?" deb qo'yaveradi. Yo'q. Ko'chada yurasizlar, hech qaysi so'zni o'qigisi kelmagan bola "отец" degan so'zni ko'rganda o'qib qoladi. Bilasizlarmi? O'qiganda ham Sasha Pushkin уровень ida o'qiydi. "Отец" deb qo'yadi. Voy, unga isbotlolmaysizlarda "отец" emas, "отец" ligini. Chunki rostdan ham hali joyda "отец" yozilgan onasini emsin. Yaxshi ham biz hali окончание degan so'zni ko'rib olmadik u bola bilan birga. Menda ham bitta ashlakasi bor edi, Xudoga shukur, deport bo'lib ketdi, bemalol aytaveraman. Ismi Xudoyberdi edi. Qizlar bilan tanishasiz, понт qilaman deb, qisqaroq qilib aytaman deb, ismini qisqarog'ini aytaman deb. Nima dedi deb o'ylaysizlar? Bogdan dedi deb o'ylayapsizlar ham? Yo'q, unaqa emas. Kolya deb qo'yyapti. Bitta harfi ham bir xil emas, tushunyapsizlarmi?